Haykalak otgan nafsingizga o't, boshingizga esa bo'yingiz qadar tosh tushsin iloyim. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Qaddi baland qadrdon millat. Stop korrupsiya kanaliga xush kelibsiz. Ko'rib turganingiz qaysidir chet davlatida emas, o'zimizning O'zbekistonda. Ha, noto'g'ri eshitmadingiz. Yap yangi o'zimizning O'zbekistonda qurilayotgan inshootlardagi ifloslikdan bir lavha xolos. Qardosh, Turkiya davlatida sodir bo'lgan dahshatli zilzilada 100 minglab insonlar vafot etdi. 100 minglab insonlar boshpanasiz qolishdi va yana 100 minglab insonlarning jasadi vayronalar ostida yotibdi. Qanchadan qancha binolar, turar joylar yiqilib vayron bo'ldi. Kuchli zilzila emas, binolar qurilishidagi korrupsion holatlar, o'g'irliklar, qurilish jarayonida sifatsiz qurilish materiallaridan foydalanilgani sabab qilib ko'rsatilmoqda bu ofatga. Mana bunaqangi holatda esa bizga zilzila ham shart emas. Beton kolonnalar orasiga meni bilishimcha armaturalardan karkas to'qiladi va metal parchalari ma'lum bir o'lchamdagi sim bo'laklari tashlanadi. Bu yerdagi ahvolni ko'ring. Bu innovatsion g'oya muallifini adresiga nima deyishga hayronman hozir. Ko'p qavatli namunali uylarimiz, sitilarimiz shu ahvolda qurilayotgan bo'lsa, bizni sho'rimiz qurigani shu bo'ladi. Men O'zbekistonda qurilayotgan har bir inshootni qurilishida boshlanishidan toki qurib bitkazilib bo'lguniga qadar amalga oshiriladigan har bir jarayon tekshiruvdan o'tkazilishi shart deb bilaman. Va mutasaddilarimizni biroz talabchan, biroz qattiq qo'l, e'tiborli, haqqoniy ishlashga chaqiraman. Bunday imorat qurgandan qurmaganlari ma'qul. Bunaqa poydevor, bunaqa tayanch kolonnalari bo'lganidan bo'lmagani yaxshi. Bunaqa sitilardan paxsa devor, paxsa tomli, loy suvoqli uylar ma'qul. Otni kallasidan katta narxdagi uy menimcha bunaqa bo'lmasligi kerak. Turkiyada sodir bo'lgan zilziladan keyin 700 ga yaqin binolar qurilishiga daxldor shaxslar hibsga olingani aytilmoqda. G'isht qolipdan ko'chmay turib, inshootlar qurilishiga e'tiborlik bo'ling, mutasaddilar. Men millatim, xalqim mana bunaqangi haromxo'rlik qurboniga aylanishib, boshpana deb bilgan uylari boshlariga yiqilib, jonsiz tanasi vayronalar tagida qolishini xohlamayman. Uyg'oning rahbarlar, atrofingizga qarang, haqiqatlarni ko'ring va adolatli qarorlar chiqaring. Hukmingiz ham adolatli bo'lsin.